Navbatdagi sura Masad surasi. Masad surasi Makkada nozil bo'lgan qisqa mufassallardan buyruq duo bilan boshlangan. Nozil bo'lish tartibiga ko'ra 6-chi sura. 101-chi mushafda 101-chi sura. Sura mushafda sahifaning 3dan 1iga joylashgan. Oyatlar adadi 5 ta. 23 ta kalimasi, 81 ta harfi bor. Masad surasining 1-chi nomi Masad. O'ram degan ma'noni anglatadi, eshilgan arqon degani. O'sha do'zaxda fijidi hablum min masad keladi-ku, bo'yniga o'sha eshilgan arqonni osib o'tin tashiydi u deb Abu Lahabning xotini haqida oyat nozil bo'lgan. O'sha masad so'zidan olingan, eshilgan arqon degan ma'noda. Tabbat surasi ham deyiladi. Tabbat degani qo'li qurusin degan ma'noni anglatadi. Abu Lahab surasi yoki Lahab surasi degan gap ham bor ekan va odatda sahobalar Tabbat yada Abi Lahabim va Tab surasi deb ishlatishgan ekan. İmam Shofiy aytgan ekanlarki, bitta zo'r hukm. Bu suraning ma'nosini endi hammamiz bilamiz. Bu surada Rasululloh akram Sahih Buxoriyda kelgan. Rasululloh akram alayhis solatu vasallam safoga chaqirganlar qarindoshlarini, safo tohaga chiqib. Keyin aytganlar, agar mana shu tog'ning orqasida sizlarga dushman qarab turibdi desam, ishonasizlarmi deganlar. Ha, ishonamiz, sen rostgo'ysan deyishgan. Shunda bo'lmasa bilib qo'yinglar, men sizlarni ogohlantiruvchi kelgan payg'ambarman. Shu dunyodagi azob, oxiratdagi azobdan ogohlantirgan kelgan payg'ambarman sizlarga deganlar. Shunda Abu Lahab aytganki, "Ya qo'ling qurusin. Shunga biz to'pladingmi?" degan. Shunda Tabbat surasi nozil bo'lgan. Uning Abu Lahabning qo'li qurusin. Shu surada vamroatuhu so'zi keladi. Vamroatuhu. Abu Lahabning xotini deb keladi. Imom Shofiy aytgan ekanlarki, Abu Lahab kofirmidi? Kofir, mushrik edi. Xotini mushrikmidi? Mushrik edi. Alloh subhanahu va taolo xotinini Abu Lahabga nisbat beryapti. Uning xotini deyapti. Demak, kofirlarning nikohi o'tadi degan ekanlar. Ya'ni ular musulmon bo'lmasa ham İslomiy nikoh qilmasa ham ular nikohli oila qurilgan halol nasl deyiladi. Mana shu hukmni mana shu dinga kirsa ham nikoh qolaveradi. Qayta nikoh o'qish shart emas. Lekin bittasi kerak, bittasi bo'lsa endi unda holatga qaraladi. Agar nasroniy bo'lsa xotini yashaveradi. Nasroniy bo'lmasa unda yoki xotin musulmon bo'lib eri nasroniy bo'lsa unda nikoh buzilib ketadi. Ahli kitob. Nima nikoh bog'lamagan? Imom Shofiy oyatda mana shu hikmatni olgan ekanlar. Mana shu hukmni olgan ekanlar. Ko'ryapsizmi, o'zi qissa ketyapti. Hech birovni esiga kelmaydi. Lekin fuqaholarimizga Alloh shunaqa fahm kelib bergan. Va mar'atuhu, uning xotini. Ha. Demak, nikoh bor ekanki, Alloh uni xotini deyapti. Deganlar.